Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda marhamat qilib aytadiki: Yuhramu min ibn Adam kullu shay illa ithnatan, al-khirsu wal amal. Sadaqa Rasululloh. Mana sizlar bilan bir necha kundan beri qalb kasalliklari haqida gaplashib kelyapmiz. Qo'rquv haqida gaplashdik. Kervozlik haqida gaplashdik, umid haqida gaplashdik. Ya'ni aytdikki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana shunday bir hadislarida ala inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Albatta insonning jasadida bir parcha, bir kichkinagina a'zo bor. Agar shu a'zo tuzalsa butun jasad tuzaladi va mana shu a'zo buzilishligi bilan butun jasad buziladi. Ala va hiya qalb. Albatta u qalb dedi. Mana shuni shior qilib sizlar bilan bir necha kundan beri qalb kasalliklari haqida gaplashyapmiz. Mana bugun sizlar bilan gaplashadigan bir mavzuimiz mana shu quyidagi aytilgan hadis bilan boshlanadi. Rasululloh marhamat qilib aytadiki, inson bolasidan har qanday narsa olib qo'yilishligi mumkin. Inson har qanday narsasidan ayrilib qolishligi mumkin. Boyligidan, sog'ligidan, obro'yidan, chiroyidan. Lekin shunday bir kasal borki, hech qachon insondan bu ayrilmaydi. Bu hirs va orzu havas. Ya'ni bir odamda tafaraz qiling, beli uzilib ketdi-da, yurishligidan umidi uzildi. Boyligidan ayrildi, yotib qoldi. Lekin hech qachon uni qalbida hirs, dunyoga bo'lgan muhabbat ana shu tuzalib qolsa bir kuni, yana shu qaytadan dunyoda qo'lga kiritishlik hirsi, havasi yo'qolmaydi. Bugun mana shu hirs haqida gaplashamiz. Hirs bir narsani qattiq xohlashlik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana quyidagi sahih hadislarda marhamat qiladi. Oysha roziyallohu anhadan so'rashdiki, "Ya ummul mu'minin, ma aktsaru ma kana yaqulu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iza dakhala al-bayt?" Oysha onamizdan so'rashadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyiga kirgan paytda ko'proq qaysi gapni aytar edi, qaysi gapni ko'proq takrorlardi deganda, Oysha onamiz Rasulullohning quyidagi hadislarini aytadi. "Law anna libni Adama wadiyayn min zahabin latamanna ilayhima thalithan wa la yamla'u jafa ibn Adam illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab innama ja'ala Allahu ta'ala hadha al-mala liyuqama bihi as-salah wa yu'ta bihi az-zakah." Rasululloh uyga ko'p payt kirgan paytda ko'p takrorlaydigan so'zlar shu deganki, agar inson bolasiga ikki vodiy oltin berilsa, bir vodiy degan rivoyatlar ham bor, bu yerda ikki vodiy deb aytilyapti. Ya'ni mana bunday tilla bo'lsa, o'zi yetadi deb o'ylaymiz, birodarlar. Agar g'ishtday bo'ladigan bo'lsa, yana yaxshi. Agar mashinadek bo'ladigan bo'lsa, biz uni qancha pul bo'lishini tasavvur ham qila olamiz. Kalkulyatorimizga sig'maydi, birodar. Uni grammi falon pul turadi, to'g'rimi? Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sulaymon tog'achalik demayapti. Bir vodiy demayapti. Ikki vodiy deyapti. Aytamiz-ku, agar meni manoncha pulim bo'lganda yetardi deymiz. Birodarlar, u quruq gap. Agar shu gapni gapirib odam, men gapimda rost gapiryapman, menga yetar desa, kazzob deb qo'yavering shu odamni. Chunki Rasululloh bir vodiy emas, ikki vodiy oltin berilsa, uchinchisini orzu qilardi deydi. Biram-biram odamlar bor dunyoda. Shvetsiyalik bankadagi pullarini nolini Alloh biladi, o'zlari biladi. Lekin nima yetmayapti shularga? Agar inson bolasining qalbi Allohga bo'lgan muhabbat bilan ovora bo'lmaydigan bo'lsa, dunyoga bo'lgan hirs, dunyoga bo'lgan muhabbat bilan to'ladigan bo'lsa, hech qachon to'lmaydi. Insonning ko'ziga butun olamlar sig'ib ketadi. Shunaqa chuqur bo'ladi va bir hovuch turpoq bilan to'lib qoladi haqiqatda. Dunyoda qarang, atrofingizni qarang, biram-biram boylar bor. Shularga nima yetmas ekan, o'lib tolib savdo qiladi, 5 so'm ustida tolashadi va o'shalarga kerakda pul. Ya'ni insonning qalbi qancha och bo'lsa, shuncha ko'proq talab qiladi. Mana haligi zamonamizda oladigan bo'lsak, hali Microsoft degan kompaniyani prezidenti bor. 5 yil burun eshitganimda 300 milliard dollari bor edi ekan. Ya'ni u qanaqa pul? U programma ishlab chiqaradi kompyuterlarga, shuni sotish evaziga puli ko'payadi. Ya'ni aksiyalar ko'payib turadi. Kuniga pul tug'ib turadi. 5 yil burun yer yuzidagi 6 milliard odamga bir mahal nonishta berishiga qurbi yetardi ekan. Mana shunga nima yetmas edi? Ishlayapti yana. Lekin shuni og'zi tan bilmas ekan, birodarlar. Shu kishini og'zi tan bilmas ekan. Inson bolasi to'ymasligini hammamiz bilamiz. Aytaveramiz, lekin hayotda amal qilyapmizmi, qilmayapmizmi, Alloh bilsin. Biz sevatda suv tashimoqchi bo'lgan odamlarga o'xshaymiz. Qalbimizni dunyo bilan to'ldirmoqchi bo'lgan paytimizda. U sevat bilan suv olib kelish mumkin bo'lmagandek, insonning qalbi hech qachon dunyoga to'ymaydi. Qalb faqat Allohning zikri bilan orom olishligini Qur'onda Alloh taolo marhamat qildi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mana 10 ming bo'lsa yetadi deganmiz. Bo'ldi bo'lganlarda. Yetdimi? Yetmadi. Endi 50 ming bo'lganda yetadi dedik. Bo'ldi. Yetdimi? Birodarlar, yetmaydi. Rasululloh 2 vodiy deyapti. Desa, 3-vodiyni orzu qiladi deydi. Inson bolasini qornida Rasululloh faqat tuproq to'lg'izadi dedi. Va Alloh taolo tavba qilgan bandaning tavbasini albatta qabul qiladi. Endi bu pul nima uchun berilgan? Mana aytayapmiz, kiyimni issiqdan, sovuqdan saqlab qilish uchun, saqlanish uchun kelamiz. Telefonda uzog'imizni yaqin qilish uchun ishlatamiz. Har bitta narsani Alloh taolo belgilab qo'ygan bir vazifasi bor. Mana mikrofonda ham o'zining vazifasi bor. Shu vazifa bajarilmasa kerak emas, tashlaveramiz buni. Shundaymi? Pulni Alloh taolo nimaga bergan desa, namoz qoyim qilinishligi uchun, zakot sadaqa berishligi uchun deydi. Demak, bir inson dunyoda qancha topganligi farqli bo'ladi ikkinchisidan, qancha bo'lishidan qat'iy nazar, shu topgan puli bilan namoz o'qiyotgan bo'lsa, zakot sadaqasini berayotgan bo'lsa, pulni o'zining vazifasini nima qilibdi? Bajaribdi. Dunyoda insonlar qo'lida dunyo matosi ozroq bo'lganiga doim xavf bo'lib kelgan va qiyomatgacha xavf bo'lib boradi. Lekin bir kun borki, inson qo'lida dunyo matosi ozroq bo'lganligiga xursand bo'ladi. Bu qiyomat kuni. Oddiy narsa, aeroportdan o'tayotganingizda qo'lingizda 6 ta chamadon bo'lsa, 6 ta mashaqqat u. Qo'lingizda chamodoningiz bo'lsa, yerga o'tib ketasiz. Birodarlar, qo'lida dunyosi bor birodarlar kambag'allarga berganda tamoshadan kun olib o'tib ketayotgan bir odamga o'xshaydi. Olib o'tib berishadi nariyoqqa. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda marhamat qiladi. 3 kishiga 3 ta narsani va'da qilaman deydi. Ya'ni sen falon sifatlarga ega bo'lsang, falon sifat albatta sening yoningda qo'shimcha bo'ladi. Lil mukabbi ala dunya wal haris alayha va shahih biha faqrun la ghina ba'dahu va shughlun fala faragata minhu faragha wa hammu la faraja ma'hu. Dunyoga mukkasdan ketgan odam bo'lsa 1, dunyoga haris bo'lgan bo'lsa 2 va baxil bo'lgan bo'lsa dunyoda. Bu uch odamga nima va'da qilingan? Dunyoga mukkasdan ketgan odamga hech qachon tugamaydigan faqirlik beriladi deydi. Yetmaydi, doim kambag'al bo'laveradi. Kecha aytdik-ku, o'lchov qanaqa edi? Islom bizga qo'ygan o'lchov. Dunyo ishlarida o'zimizdan holi xarobroq bo'lgan odamga qarasak, shukr degan sifat paydo bo'ladi qalbimizda. Alhamdulillah, onamchalik emasman deysiz. Din ishlarida o'zingizdan yuqoriroq bo'lgan odamga qaraganingizda shularga yetishim kerak degan g'am bo'lardi-da, xotirjamlik paydo bo'lardi. Lekin bu o'lchov teskari bo'lib qoldi bizda. Dunyo ishida doim bizdan kimdir oldida yetolmayapsiz qolib, din ishlarida qarasangiz ancha-muncha odamdan yaxshi bo'lib qo'ygansiz. Shuning uchun o'lchov chatoq bo'lganligi uchun hech hisobimiz to'g'ri chiqmayapti. O'lchov chatoq birodarlar. O'zimizni shaharda bo'lgan ish. Bittasi bozordan metr olib, uyini romlarini o'lchab turib, plastik qiladigan joyga olib boribdi. Plastik qiladiganlar, rom qiladiganlar o'sha o'lchov bilan romni qilib olib kelsa, to'g'ri kelmabdi. Kichkina kelib qolibdi, u miqdorli metr edi ekan, sal urib olingan metr ekan. Ya'ni ana shu ishxonadagi metr bilan ana shu uyda egasining metri bir xil bo'lganda to'g'ri kelar edi. Lekin o'lchov chataqligi uchun ular har qancha millimetrga to'g'ri qilmasin, klienti metri chataq bo'lganligi uchun o'lchov chiqmaydi. Biz agar dunyo matosi bilan qalbimizni xotirjam qilmoqchi bo'lib, dunyo bilan to'yishimiz mumkinligi haqida xayolga bor ekanmiz, bu xomtama bo'lmaydigan ish bu. Rom to'g'ri kelmaydi doim birodarlar. Yo katta kelib qoladi, yo kichkina kelib qoladi. Mukkasidan dunyoga qul bo'lgan kishi hech qachon boy bo'lmaydi. Doim faqir bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu sahih hadislarda va'da qilyapti. Dunyoga haris bo'lgan odamga, hirs qo'yib dunyoni ketidan quvalab yuradigan odamni g'ami faqat pul topish bo'lsa, hech qachon bo'sh vaqti bo'lmaydi uni deyapti. Hatto onasini oldiga kirgani vaqti Bo'lmaydi. U qarindoshiga opa-singilni qo'ying. Ish ko'p deydi. Ish ko'p deydi. Mana inshaalloh bir necha kunlardan keyin mana shu rizqqa taalluqli darslarni boshlaymiz, xotirjamlikka taalluqli. Ana shu rizqqa barakat olib keladigan ishlardan bittasi, 8 ta ishidan bittasi silai rahm deyilgan. Silai rahm nima degani? Qarindosh urug'ni holidan xabar olishlik. Opa-singil birinchi navbatda, ota-ona, aka-uka, undan keyin amma xola tog'alar. Mana shu narsani qilsanglar dedi payg'ambarimiz, umringlarga baraka keladi, rizqinglarga kenglik keladi dedi. Yo'q, biz ularni ziyorat qilmasdan bozordan istayapmiz barakani. Fabtag'u indallohi rizqa va abuduhu washkuru. Rizqni birodarlar bozordan, konteynerdan, mashinadan, do'kondan topmaymiz. Yaxshilab tushunib olaylik. Rizqni meni huzurimdan istanglar dedi Alloh. Menga ibodat qilish bilan, men aytgan ishni qilish bilan yashanglar-da, men beraman barakani deyapti Alloh. Alloh bu yoqda desa, bu yoqqa tashlayapmiz o'zimizni. Dunyoda ketidan quvgan kishini hech qachon bo'sh vaqt haqiqatda-da, bo'sh vaqtimiz bo'lmayapti, to'g'rimi? Va ish ko'p. O'zimga qarasa, absolyutni bekorchi o'zi. Lekin dunyo ketidan quvganligidan ammasini borib ko'rishiydi, bu bekorchilikda bo'ladigan ish deydi. Ammani holini ziyorat qilib qo'yib turib, ozgina harakat qilganida Alloh berar edi, sen bu yoqni uzib qo'yapsan o'zing. Rizqni Allohning huzuridan istash kerak birodarlar. Avval, keyin dunyoga harakat qilish kerak, qadam bosib. Va dunyoda baxil bo'lgan kishiga hech qachon tugamaydigan g'amni beraman deydi. Qo'lidan puli ketib qolsa, ya'ni qo'lidagi puli qalbiga joylashib qo'ygan kishi pul chiqib ketayotganini ko'rganda joni chiqib ketayotgan bo'ladi. Pul jigardan bo'ladi. Jigarni bir chekkasini uzib olgandek bo'ladi. Agar insonda pulga baxilligi olsa, pulga shunday muhabbati kiradigan bo'lsa, bu insonni hech qachon g'ami tugamaydi. Chunki har kuni nima qilish kerak? Chiqim qilish kerak, birodar, bola chaqa boqish kerak, svetga, gazga to'lash kerak. Har safar dadasi sovun tugabdi desa, yanami deydi. Chunki yurakdan chiqib kelyapti. Oilaga sarflash Allohning buyrug'i emasmidi? Xursand bo'lib sarflash kerak emasmidi? O'zimizga olaylik hammamiz. Shu ertamanda pul so'ramasanglar deb chiqib cho'ntak kalyapti. Bu ana shu dunyoga bo'lgan muhabbatning belgisi, cho'ntakdan chiqqisi kelmayotganligi. Mana Ali ibn Abi Talib aytadi, sizlarni ikkita kasalga duchor bo'lib qolishinglardan qattiq qo'rqaman deydi. Bu orzu havasga berilib ketishlik va havoi nafsilarga qul bo'lib qolishliginglar deydi. Bu qayerga olib boradi bu kasal? Mana orzu havas birodarlar. O'g'il ko'rsak 20 ta terak ekamiz. Qiz ko'rsak sondiq ochamiz. Nima deymiz uni atini? Orzu havas deymiz. Shu orzu havasning yo'lida qul bo'lib ketyapmiz. Bir o'g'il bola Allohning bir yo'lida bola chaqasini boqish uchun 5 yil Rossiyaga borib ishlab kelyapti. Hachirdik. Duo olgan, nima deb duo olgan? Topganing 6 oy ishlab kelyapti-da, 15 kunda sabab qo'yib turib, topgan to'yga duo ijobat bo'lyapti birodarlar. Tayindan shamol o'tsin, topganing taydan tinmay shamol o'tyapti, topgan to'yga sarflayapti. Ya'ni ketyapti. Yana xotinlarning qo'lida bo'lganligi uchun bizning hayotimiz rahbariyati 2 metr material deb turib, 6 yil ishlab kelgan hachirda mehnatini ko'kka sovuryapti. Orzu havas. Nima bizning qizimiz yerdan chiqibdimi? Nima bizning o'g'limiz qo'ziqorin ekanmi? Nimaga bizga shu mahal mazalab kelmaydi? Qayerdan chiqdi shu narsalar? Ota ko'rdisi bor, chaqirg'i bor, tiqilib ketgan bu narsa. Birodarlar, agar erkaklarning qo'lida bo'lsa, bu narsalar kamroq bo'ladi. Orzu havas. Biz ham odamlarga yashaylik. Falonchi manaqa parda ilibdi dadasi, biz ham ilmasak bo'lmaydi. Mana Odam alayhissalomda vafot etayotganda qilgan 5 ta nasihati bor ekan. Shuni o'qib beraman. Juda chiroyli nasihatlar ekan. Subhanalloh. Havoi nafsga ergashishlik, mana orzu havasga berilishlik deyapti Ali ibn Abi Talib. Sizlarga oxiratda esdan chiqargizib qo'yadi. Endi mana shu parda ilib olishim kerak, falon pullik. Ha, bildingiz. Endi kafil qilib olishim kerak. Ha, qildingiz. Keyin manaqa gilom solishim kerak, qildingiz. Keyin titan diskga qo'yishim kerak, keyin chenjil-menjil qo'yishim kerak deb chiqaveradi. O'sha orzu havasning ko'pligi o'lim borligini esdan chiqargizib qo'yadi deyapti. O'lim haqida gapirsangiz, og'zingni shamol olsin deydi. O'lim haqida gapirsangiz, eshitishni xohlamaydi. Chunki orzu havas nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday chizdi chizdi. Bunday chizdida, mana u dedi insonning orzu havaslari dedi. Shart o'rtasidan chiz bu dedi ajal dedi. Biz kimimiz bilamiz o'sha orzu havasimizni hammasiga yetishligimizni? Biz orzu havasni mo'ljallaveramiz, ajal kesib ketaveradi. Orzu havasga ko'p berilsanglar, o'lim desdan chiqarib qo'yasizlar. Endi havoyi nafsinglarga ergashsanglar, haqqa itoat qilishdan to'silib qolasizlar dedi. Ko'ngillar xolamay qoladi haqda. Bu narsa mumkin emas desa, ko'nglingiz yoqmaganligi uchun u gapga itoat qila olmaysiz. Qaysi kasal haqida gaplashyapmiz, birodarlar? Orzu havas, dunyoga mehr-muhabbat qo'yishlik. Ali ibn Abi Tolibdan Hazrat Umar bir nasihat qilishligini so'raganida Ali ibn Abi Tolib aytadiki: "Ya amiral mu'minin, agar sohibingiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yo'liqishni xohlasangiz, ko'ynakni soddarog'ini kiying, odmiroq yuring, orzu amallar, orzu havaslarni qisqaroq qiling, Rasulullohning yonida bo'lasiz" deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda bilamiz, uyda hech narsasi bo'lgan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uyiga mehmon kelganda, Rasulullohning mehmonligiga kim ziyofat qilib beradi desa, bitta sahoba turib men deya olgan emas. Qo'lida yo'q bo'lgan. Ziyofat deganda birodarlar, bizning ziyofatimiz emas u, qaymog'i, somsasi, uch xil mazari bilan. Ular bir mahal qornini to'yg'izib qo'ysa mehmonda, shu ziyofat deyilavergan. Qaranglar, kimimiz shunaqa bir ziyofat qilib bera olmaymiz? Rasululloh sahobalari kambag'al bo'lgan, Rasul o'zi kambag'al bo'lgan. Lekin hayot shirin bo'lavergan. Abu Dardo roziyallohu anhu puldor bo'lgan, juda katta puldor bo'lgan, musulmon bo'lguncha. Lekin islomga kirgandan keyin, iymonning mazasini qalbiga tushib, iymonning halovatini totib qolgandan keyin dunyoda sal surib qo'ygan ekan. Nimaga? Agar degan ekan Abu Dardo roziyallohu anhu. Bu hali qo'lida yo'q bo'lganligi uchun, ya'ni yo'q bo'lgandan keyin qanaqasi bu iymon bilan maza qilishga majbur dedi. U bo'lgan qo'lida, lekin surgan, solishtira olgan dunyoning muhabbati bilan iymonda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda deydi, masjidiga bir devor do'konim bo'lsa, sharoit qarang. Kuniga 1000 dinor foyda qilsa, 1000 dollar deylik, biz ishlar deyotganda 1000 dinor foyda qilib turib, 5 mahallamizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidida o'qisam, shunaqa sharoit bo'lsa, shu tijoratni qilmadim deydi. Nimaga? Sharoit zo'r desa, namozda turganda baribir qalbim dunyo tijorati bilan ovora bo'lib qolardi. Hozir klientlar kelib qoladi, hozir Namangan keladi, hozir Qo'qon keladi. Jumadan nari beri ozonlashga taqa boramiz, Allohu akbar deymiz, 4 rakatni nari o'qib qochamiz, klientlar ketib qolmasin deb. Namozda turganimizda hisob kitob turadi kallamizda. Abu Dardo iymonning mazasini tushunib qolgandan keyin ko'p ham baribir o'lib ketdi hammasi. Abu Jahl ham o'ldi, Abu Sufyon ham o'ldi, iymon keltirdi Abu Sufyon. Qorun ham o'ldi, Harun alayhissalom ham o'ldi, Firavn ham o'ldi. Kim nimani olib ketdi? Hamma gunohlarning boshlanishligi 3 ta gunohdan boshlanar ekan. Bu hirs, hasad, kibr. Agar tartib bilansak, hasad, hirs, kibr. Shu 3 ta kasal bo'lmasa insonda boshqa gunoh bo'lmas ekan. Bu mana shu hamma gunohlarning boshlanishi ekan. Hasad kimdan bo'ldi? Birodarlar, birinchi kibr bo'lmagan gunoh, birinchi hasad bo'lgan. Odam alayhissalomda jannatda Alloh taolo ana shu 60 metrlik haykal suratini yaratib qo'ygan paytda shayton kelib hasadi keldi. Ine kibr qildi, sajda qildi deganlar. Hasad shaytondan bo'ldi, hirs Odam alayhissalomdan bo'ldi. Qaranglar, Alloh taolo jannatga Odam alayhissalom bilan Havvo onani yaratib turib, mana jannat dedi. Birodarlar, jannat nima kerak bor yana boshqa yerda? Shayton nimalar bilan aldagan? Umuman kerak bo'lmagan narsa bilan aldab qo'ygan. Mana jannat sizlarga dedi. Xohlagan joyda yashanglar dedi. Xohlagancha yerlar ichinglar, och qolmaysizlar, chanqamaysizlar, o'lmaysizlar, qiylanmaysizlar. Jannat birodarlar. Shayton nima deb keldi? Bilasizlarmi dedi. Sajda qil deganda sajda qilmadi, chiqarib oldi Alloh taolo. Alloh taolo aytdi, shayton sizlarga dushman dedi. Mana jannat dedi. Mana bitta daraxt dedi. Aniq matematika, oddiy matematika. Mo jannat, mana daraxt, mana shayton. Ikkita narsani aytyapti Alloh. Shayton bilan daraxt aytyapti. Shayton kelib nima deb aldadi? Sizlarga abadiy mulk va bitmas tuganmas boylikni beradigan daraxtni ko'rsataymi dedi. Ya'ni tugamaydigan hayot va bitmaydigan nima? Birodarlar, jannatda pul nima kerak bor edi? O'ylab ko'ringlarchi. Jannatda o'lmaysan deganida abadiy hayotda nima kerak bor edi? Kerakmidi shu ikkita narsa? Xuddi shunga o'xshaganda dunyoda oshchasi ham kerak emas, birodarlar. Chunki javob berish bor. 100 kiloli odamning bitta oyog'iga 50 kilodan yuk tushadi. 50 kilo bo'lsa 25 kilodan tushadi. Shvabrani tiyadingmi? Bir kun o'g'ri ketadi shu uyda. Birodarlar, dunyo qancha ko'p bo'lsa, javobgarlik shuncha ko'p bo'ladi. Dunyoda ham, oxiratda ham. Boshqa oyatda keladi, bilasizlarmi, Parvardigorga mana shu daraxtni nimaga yemanglar dedi sizlarga dedi. Sizlarni abadiy hayot kechiruvchilardan bo'lishinglarni xohlamadi va farishta bo'lishinglarni xohlamadi dedi. Ha birodarlar, farishta bo'lib qolsa, jannatda nima kerak bor? Yeyish ichish bo'lmasa, erkak ayollik bo'lmasa, kerak emas narsalar bilan shayton nima qilib qo'ydi? Aldab qo'ydi. Birodarlar, Alloh taolo aytadi, otanglarni shayton adashtirib jannatdan chiqarib olgandek sizlarni ham adashtirib qo'ymasin. Sizlarga oshiqcha ko'p kerak bo'lmagan narsalar ko'tidan quvurmanglar deyapti. Mana aytdik, hasad shaytondan bo'ldi, hirs Odam alayhisalomdan bo'ldi, kibr iblisdan bo'ldi. Yer yuzida qilingan birinchi gunoh ham hasaddan boshlandi. Ukasini qurbonligini qabul bo'lgan ko'rgan Qobil hasadi keldida shayton gapiga kirib nima qildi? Ana shu Qobil, Qobilni o'ldirguncha arslon bilan qo'y bir joyda yotib yashavergan ekan. Ana shu qon to'kilgandan keyin yirtqichlar boshlagan ekan tashashdi. Vaqtimiz cheklanganligi uchun yana gapiradigan gapimiz ko'p edi, lekin mana shu 5 ta nasihat bilan inshaalloh qisqartiramiz. Yana shu bir rivoyatlarda kelar ekanki, rivoyat birodarlar ibratlansa bo'ladi. Bu oyat yoki hadis emas, lekin chiroyli bir ibratlanadigan so'zlar. Odam alayhissalom vafot qilishidan oldin bolalarini to'plab ularga vasiyat qilar ekan. Ya'ni birodarlar diqqat qilaylik. Hammamiz otamiz bo'lgan Odam alayhissalom bizga nasihat qilyapti. Ya'ni ota o'tayapti, bolalar chaqasiga hayotda to'plagan eng yaxshi bir tajribalarni gapirib ketadi. Shunday emasmi? Bolalaringlarga aytinglar dedi Odam alayhissalom. Dunyo bilan xotirjam bo'lib qolishmasin. Dunyoga ko'ngil qo'yishib olmasin. Chunki men ham jannatga ko'ngil qo'yib, xotirjam bo'lib qoluvdim, chiqib ketishim mumkinligini esdan chiqarib qo'yuvdim, jannatdan chiqib ketib qoldim dedi. Dunyoga keldinglar deyapti Odam alayhissalom, chiqib ketasizlar deyapti. Shuni esdan chiqarmanglar dedi. Agar bir odamga bir oydan keyin siz o'lasiz, sizni jigaringiz tugabdi desa, nima ish qiladi u odam? Hech qora suvga borib savdo qiladimi? Hech narsa qilmaydi. Yotib olib ibodat qiladi. Birinchi nasihat, dunyodan chiqib ketishinglarni esdan chiqarmanglar. Har qaysi lahzada chiqib ketishligi mumkin. Ikkinchi nasihati. Farzandlaringizga aytinglar, ayollarini havoyi nafsiga ergashmasin. Agar men ham ayolimni havoyi nafsiga ergashmaganimda, menga malomat yetmasin deydi. Biz erkak kishi sifatida juda ko'p ishni sodda, oddiy bo'lib ketishligini xohlaymiz. Bitta nonishta berasiz, bitta osh beradi, shu bilan nima? Bo'ldi biz uchun. Endi undan keyingi mashmashalari nima? Oyatda buyurilganmi keyingi mashmashalarini? Hadisda buyurilganmi? Sahobalar yoki tobiinlar qilganmi? Ha, Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhu uylanibdi-yu, payg'ambarimiz aytmabdi to'yga. O'tib ketaveribdi to'yga. Bo'lmaydi aytmasak. Ko'rishganda Abdurrahmondan atir hidi keldi. "Ey Abdurrahmon" dedi Rasululloh, "Uylan." Rasululloh aytmabdi. Eshitmay qolibmiz, aytmabdi bizni. Nima bo'ldi aytmasa? Avli mana bishatim dedi. Bitta qo'y so'yib dedi, e'lon qilib qo'ying, ziyofat berib qo'ying dedi. Bitta qo'y ekan. Agar bizga qolsa. Ha, unda orzu havas kim qiladi? Ana shu orzu havasni deb turib 30 ga kirib ketyapti bolalar. 25 ga kirib ketyapti qizlar. Sepini qilib bera olmaganligi uchun. Kim javob beradi bunga? Ana shu orzu havasni o'ylab topganlar javob beradi. Ana shu orzu havasni o'ylab topganlarga itoat qilayotgan erkaklar javob beradi. Qarzni uzishga, o'likni olib borib qo'yishlikka, qiz bolani joyi chiqsa berishlikka shoshilinglar demaganmi payg'ambarimiz? Qolgan ishda shoshilmasanglar ham deb. Yo biz tayyor emasmiz hali. Uylarimizni remont qilganimiz yo'q hali. Xotininglarda havoyi nafsiga ergashmanglar deydi. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa degan Alloh taolo. Erkaklar ayollar ustida nima? Rahbar degan. Xo'sh, ho'kiz deymiz biz. Hozir ho'kiz aravaga chiqib oldi. Aravada o'tirgan tushib so'dirab yuribdi akalar. Otalarimiz haqiqatan ho'kiz bo'lgan, ayollar aravada o'tirgan, yozda salqingina o'ralgan, qishda issiqqina o'ralgan chodirdan tushmasdi ayollarimiz. Uyda o'tirar edi, mukarrama bo'lib o'tirardi, hur muhtarama bo'lib o'tirardi. Erkak yozda changini, qishda loyin tepalab so'tirab kelar edi. Topganiga rozi bo'lib o'tirardi ayol. Zamonlar keldi, ayol bilan erkak huquqini tenglaymiz deyishdi, tenglashdi o'zlaricha. Ayolning huquqi aravada o'tirish edi. Bolalarni tarbiya qilish edi. Tushirib qo'ydi. Ikkovi teng tortadigan bo'ldi. Xo'p. Kolxoz bo'ldi. Zamonlar keldi, erkak kishi ko'chaga chiqishligi qiyin bo'lib qoldi. Endi aravaga erkak kishi chiqib oldi. Xotin so'dara yuribdi. Endi bizda hayot aziz bo'lsinmi? Xotininglarni havoyi nafsiga ergashmanglar deyapti. Agar men ergashmaganimda, bu degani umuman gapni ikki pulga olmanglar degani emas, to'g'ri tushuninglar. Bir safar aytganda o'sha qadar tushunibdi. Xotinni umuman maslahat qilib olmaydi deb birov shuna deb so'radi. Unaqa emas. Shippanada qo'yaylik, gilonda maslahat qiladigan ishlari bor ayol bilan. Lekin shunday ishlar borki, havoyi nafsiga ergashib bo'lmaydi. Xotin bilan maslahat qil. Uchinchi qilgan nasihati: qul lahum kullu amalin turidunahu fanzuru aqibatahu. Nima ish qilmoqchi bo'lsanglar, oqibatini o'ylanglar deydi. Bir ishni qilmay turib oqibatini o'ylanglar. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ey iymon keltirganlar, dedi Alloh taolo. Bir fosiq bir xabar olib kelsa, tekshirmasdan turib bir ish qila olmanglar shu xabarga qarab. Bilmasdan bir qavmga ozor yetkazib, nadomat bo'lmanglar deydi. Bir ishni qilmay turib o'ylanglar oxirini deydi. Agar men ham shu mevani yemasdan turib yesam, nima bo'lishini o'ylaganimda yemasmidimikin deydi. O'ylamay qilib qo'ydim, chiqib ketib qoldim jannatdan dedi. Bitta xato qildi, chiqib ketdi shu bilan. To'rtinchi nasihati: bir ish qilmoqchi bo'lsanglar, qalbingizga quloq solinglar dedi. Mo'min odamning qalbi hali bir datchikka o'xshab qolar ekan. Hamma qilyapti-yu, hamma ruxsat beryapti, qilaver deyapti, lekin ko'ngil chopmayapti shuni. Qilmay qo'yavering. Chunki mevani shu og'zimga olib kelgan paytimda qalbim nima bo'lgan? Bir istirobga ekanligi yeyveraverganman. Orzu, havas bilan, hirs bilan. O, bizga abadiy pul bo'lar ekan, abadiy hayot bo'lar ekan. Jannatda nima kerak bo'ldi, birodarlar, pul? Va beshinchi nasihati: istashiru fil umur. Bir ish qilishdan burun shu ishda aqli yetadigan kishilar bilan maslahat qilinglar, qilmay turib. Agar men shu mevani yeyishdan burun farishtalarga maslahat solganimda, farishtalar yengdimi bu mevani? Odam alayhissalom hirs, orzu, havas degan narsaga aldanib qoldi shayton tomonidan va jannatdan chiqib ketdi. 5 ta nasihat. Birinchisi nima edi? Dunyo bilan xotirjam bo'lib qolmanglar, balki chiqib ketasizlar dunyodan. Ikkinchisi, ayollaringlarni havoyi nafsiga ergashmanglar. Uchinchisi, bir ishni qilmoqchi bo'lsanglar, oqibatini o'ylanglar. To'rtinchisi, qalbingizga quloq solinglar. Beshinchisi, maslahat qilinglar. Biz qilib turib, qor aka, uchtalaqa yo'l bormi? Ha, u uchtala qo'yishdan burun nomard kelib maslahat so'ramadi. Qanaqa tarbiya qilsam bo'ladi? Men ishtonsizda oluvdim. O'zim shu ishtonsizga loyiq edim, o'zim ham ishtonsizdim. Endi namoz o'qib keldim, ro'mol o'rasam o'ramayapti, ishton kiysam nima qilay demaymizda, uchtala qo'yib olib turib, keyin maslahatga kelamiz. Nima qilsa bo'ladi? Yo'l bormi harakat? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana boshqa hadisda marhamat qiladi: "Kun fid dunya kannaka g'arib aw abir sabil va ud nafsaka min ahli al-qubur." Dunyoda g'arib, xuddi yo'lovchi singari yashaylar dedi. Musofirda yashaylar dedi. Ko'payib ketdi. Mana payg'ambarimizdan bir duo bor ekan. Mana musofir haqida. Bir musofir mana kinolarda ko'ramiz, qadim zamonda tayog'ini ko'tarib yo'lda yursa, biror bir daraxt tagiga boradida, salqinlab o'tiradi, dam oladi, yeydi, cho'qiladi, nima qiladi yana? To'xtashdan maqsad nima? Dam olib, dam olishdan maqsad nima? Ketish. Endi bir odam daraxt tagiga o'tirsa-yu, daraxtlarni putab, atroflarini chopib, toshlar terib, hali yerda parvarish qilib qolsa. Ha, ta'sir. Mana shu yerda qolmoqchimisiz desangiz, yo'q, ketaman deydi. Nima muovara qilyapsiz? Endi qilyapman-da. Birodarlar, biz daraxt tagidagi odamlarmiz. Ketishimizni esdan chiqarmaylik. Ja obod qilishdan ovora qolmaylik. Esdan chiqarib qo'ymaylik dunyodan chiqib ketishimizni. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Allohumma man ahabbani farzuqhu al-afafa wal kafafa Va man abghadani fa akthir malahu va waladahu. Subhanalloh. Parvardigoro dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kim meni yaxshi ko'rsa deydi. Ya'ni meni yo'limga ergashsa, meni sunnatimni ushlasa, unga deyapti, ikkita narsani ber deydi. Ha. Qani otaxon bir duo qilib qo'ying deganda, sirasi duoimiz dunyo matosidan nariga o'tmaydi. Tayindan shamol o'tsin, topganing to'ylarga buyursin. Allohu akbar. Kamda unaqa bir oqsoqollarki, oxiratini bersin, iymoningni bersin, iymon bilan yashashni nasib qilsin, ketayotganingda la ilaha illalloh bilan ketish nasib qilsin deydiganlar kam. Shu to'yga buyursin, biz borib o'tiraylik to'g'risida, tayindan shamol o'tsin. Yuraver ko'chada. Payg'ambarimiz bu narsani aytmagan ekan. Meni yo'limni tutgan kishiga ikkita narsani ber. Iffatni ber. Iffat. Iffat degani birovning qo'liga qaramaslik. Birovdan umidvor bo'lmaslik. Bandasining oldida mana shunday turishligi va kifoyalikni ber. Birovning qo'liga qaratma va yetadigan narsasini ber. Oshirib yubor demayapti. Biz albatta pulli bo'lish so'raymizda. Kasbkorimga baraka ber, topganlarimni boya aytgandek to'yga buyursin. Birodarlar, ikkita narsani so'rayapti. Iffatni ber, muhtoj qilma birovga va yetadigan narsani berib tur. Endi kim meni g'azablantirsa, meni yo'limni yurishni xohlamasa, uni bankrot qil, uni kasal qil, uni kambag'al qil demagan ekan. Bizda yomonlik bu narsa, to'g'rimi? Kasal bo'lish yomonlik, kambag'al bo'lish yomonlik, bu yomon narsalar. Biz qo'rqamiz bu narsadan. Nima degan ekan? Meni yo'limda yurishlikni xohlamagan kishini pulini ko'paytirib qo'y, bola chaqasini ko'paytirib qo'y deydi. Yuribmiz bola chaqa deb ikkita narsa. Bola chaqa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. Qiyomat kunida insonda na bolasi, na chaqasi yordam bermaydi deyapti Alloh. Faqat pokiza qalbi yor. Imini shu ikkita narsani aytayapti Alloh taolo. Payg'ambarimiz ham shu ikkita narsani aytayapti. Pulini ko'paytirib qo'y, ovora bo'lib qolsin puli bilan, bola chaqasini ko'paytir, shular bilan oxiratdan ovora bo'lib qolsin deydi. Birodarlar, dunyodan chiqib ketishimizni esdan chiqarmaylik. Musofirda yashaylik. Inshaalloh shaytonning makriylasidan omonda qolsa ajab emas. Demak, sizlar bilan bugun orzu havas va hirs degan kasalni ko'rib chiqqan bo'ldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.